Quyidagi savolga yana javob beraman. Assalomu alaykum. Stressdan chiqishning ko'p usullari bor. Ularga amal qilish qiyin. Chunki inson stress paytida kuchli iroda kerak bo'ladi. Nima deysiz? Stressni depressiyaga aylanmaslik uchun yana nimalar qilsa bo'ladi? Stressdan kuch oladigan odamlar bor. Ya'ni boshiga shu qiyinroq, mushkulroq vazifa tushsa, o'shani yechaman deb o'shandan kuch oladigan kuchli odamlar bor. Ularda ham bir qo'rqinch paydo bo'ladi. Bunaqa vaziyatga hech tushmagandim. Endi nima bo'ladi? Deb bir qo'rqib oladi, ammo yengishadi. Endi shunaqa psixotexnologiyalar bor, nima qildi degan. Mana bir yomon holat bo'ldi, o'shanda stress paydo bo'lmaslik uchun o'ziga shu savolni beradi. Nima bo'pti? Nima qildi? Nima mushkul vaziyat bo'ldi? Mushkulligi nimada? Qanaqa qiyinchilikka olib keladi, nima bo'ladi oxir oqibat deganda, voy ishlasa bo'lmaydi deb o'sha yoki bo'ladigan bo'lishi mumkin bo'lgan mushkul holatlarni sanab o'tganda inson tinchlanadi. Shuning uchun birinchi sinf o'quvchisi xarf o'rganadi, keyin hijolab o'qiydi, keyin institutga kiradi. Stressga chidamlilik ham shunaqa sekinasta paydo bo'ladi. Bu ilm, bu sabr, bu shukur, bu tahlil qilish, bu boshdan o'tgan qiyinchiliklardan to'g'ri xulosa chiqarish, har safar kuchli bo'la olish. Ya'ni har safar stress sinadigan odamlar bor. Stressdan keyin ayblab, qiynalib, birovlardan ayb qidiradigan odamlar bor. A bir xillar esa o'sha stress paytida hamma javobgarlikni o'zini bo'yniga oladi. O'zi yechaman deydi, men qila olaman deydi. Birovga suyanmaydi, o'zini aqliga, o'zini imkoniyatiga suyanadi. To'g'ri, kimdandir yordam olishni bilgan odamlar ham kuchli. Kimgadir menga o'rgating deb savol beradigan odamlar ham kuchli. Ya'ni boshqalarning resursidan to'g'ri foydalana oladigan odamlar ham o'ziga ishongan odamlardir. Demak, stressdan chiqadigan odamlar o'ziga ishongan odamlardir. Qachon o'zingizga ishonasiz? Har safar stress paydo bo'lganda o'shandan to'g'ri xulosa bilan yengib chiqib, men yengib oldim degan xulosaga kelsangiz, siz keyingi stressdan, undan keyingisidan ham nevrozga kelmaysiz.